demak bizdagi aytganimizdek mana yoshlarni har xil illatlardan qutqaraylik deyapmiz internet bor telefon bor kattalarimiz internetni tushunishmaydi ota onalar tushunishmaydi lekin bolalar tushunadiyu ko'pincha yaxshi yo'lga emas yomon yo'lga foydalanib qo'yadi mana fitnani yomoni bir darsmi o'zini bir qiladigan hunarimi kasbimi savdosi bo'yicha bir nimani yozadi internetga googlega yozadi youtubega yozadi misol uchun facebookka yozadi aynan o'sha bilan birga yomon narsalarni ham chiqarib beradi shaytonni o'sha jimjimador qilishligi mana shu joydan boshlanadi aytgan narsasi chiqadi yonida bir fahsh surat bor video bor yoki shunga targ'ib qiluvchi narsa bor agar unda ilm amal taqvo bo'lmasa nima qiladi haligini bitta bosadida ko'rib qo'yadi qalb zaharlandi bo'ldi ularni o'ljasiga aylandi u avvallari bo'lgan hali hizbiylar varaqa tarqatib chiqqanku uyma uy hozir unaqa qilish shart emas u qolib ketgan metod u ish ham bermaydi u tutiladi qamaladi hozir nima qiladi internetga kiradi internetda tarqatadi shu anaqalarni hamma da'volarni faxshini ham o'sha buzg'unchi oqimini ham varaqa qilib o'tirmaydi u qolib ketgan metodlar u ish bermaydi u aytmoqchi bo'lganimiz ota onalar juda ham hushyor bo'linglar farzandlaringlar telefonda nimani ko'ryapti voy buni bilinglar mana alloh taolo o'zinglarni farzand ahliyalarinlarni otashi do'zax degani mana shu telefonni otashi do'zaxi bor buni agar unga fohishaga kirib qo'yib ko'rib qo'ysa faxsh ishlarini videolarni qancha maktablarda reyd o'tkazdi tekshiruv o'tkazdi nima bo'lgani ko'pchilikka sir bo'lmay qoldi olloh saqlasinda qizi borlar nihoyatda xushyor bo'linglar kim bilan dugona bo'lyapti u dugonalari bilan siz so'ramasangiz onasi so'rasin nimalarni gaplashadi uni qo'liga telefon ya'ni zamonaviy telefon olib berdingizmi juda yam katta bir fitnani olib berdingiz degani bu agar uni nazorat qilib qo'lish qo'ligizdan kelmasa olib bermang chunki ertaga boshingizga balo bo'ladi mana bizga savol bilan kelishadiku qancha oilalar aynan shu telefon sababli ajrashib ketyapti ota ona nazorat qilolmagan eri nazorat qilolmagan bechora xotiniga ishonmaydi boru xotiniga ishonmaydi telefon qiladi qayerdasan nima qilyapsan kim bilansan deb musibatda bu ham azizlar musibat musulmon odam o'zini xotiniga ishonmay yurishligi bilmadim u qaysi bir anaqaga sig'adi halovat bo'lmaydida halovat bo'lmaydi shuning uchun bolalarda ham shunaqa kasallik faqat qizlarda emas o'g'il bolalarda ham o'g'il bolaligini qilolmayapti qo'pol qilib aytsa ham shikoyat qilib doktorga boradi boshqaga boradi nima bo'lgan desa a bu doktor tashxis qo'yapti nima qiladi qo'lidan kelgani shu bu anaqa iflos videolarni ko'rib qo'ygan ekan shuning uchun shunaqa kasal bo'lib qolibdi deydi